Hamma narsa full tayyor bo'ldi. Man, Aziz akam, Abdurahim billamiz. Bular G'ulom, G'alish, Murod. Murod. Bu faqat shart bajarishdi. Kontur 1:1 bo'ladi. Shartlarni Abdulla aytib beradilar. Yutqizgan uchta bola bitta ZIL gonni tashiydi. G'ulom yutqizsa, sizlar uchalovinglar. Logan yutqizsa, bular uchalovinglar. Shart qo'shib ketinglar, tepasida turib ishlatsa bo'ladi. Bo'ladi. Keyinmi? Ketdi! Yoramiz! Quvnoq kommentator BRLG sizlar bilan birga edi, mana shu o'yinni tomosha qilamiz endi. 1:1. Mittimi? Nasriddinov olishi aniq o'tdi. O'qo 2-0. Bu qayrim yutuqlar kam. Supurgini oldilar-yu, eshikamiz. O'z harakat qilmoqda, ko'rib turganmiz ajoyib. G'ulom shapat berar ekan, u bu esa yana urdi, qo'li ko'rildi. Otish kerak bo'pti. Yutuqlar kam bo'ldi. 4-raund hisobga olmoqda. To'rtta oldingizmi? To'rtta oldim. Yetadi menga. Voy voy voy, do'ppiz tushib ketdi. Lekin bu tez 60 yutuqlar kam deyman, otib turibdi. Bu yutuqlar kam, Mittimi 12-raund hisobga olmoqda deyildi. Deyman, set chiqishni boshlamoqda Mittimi. Lekin Mittimi bo'pti. O'qi bilan voy, 13-10. Mittimi tez. Tez chiqmoqda. Tomosha qilamiz. Mittimi, oy, ajoyib shapat. Уже 15-raund, ya'ni match point o'z hisobiga Mittimi olmoqda. Otmoqda, harakatni amalga oshirayotgan ko'z va bu esa g'alaba. Endi men to'g'ri, har xil fikrlar bilan nima deb qilsa bo'lardi, yutsang bo'lardi, uqsang bo'lardi. Bu yerda endi Mittimi o'ynadi-da baribir endi. Misol Yutmading-ku hali. Yana garda bor-ku, ulug'bek. Inferdan kechib gaplashamiz. Ketdi game plan. O'yinimiz boshlangan. Yutuqlar kamida 2-0. Oy, supurgini oldilar, bo'ldi. Qoch! Bitta yutuqlar kamida. Qani bitta, oy, patirni qaranglar, patirni. Qani yutuqlar kami bitta. 1%. Granata uchmoqda, eng qizig'i. Bittimi, bitta yutuqlar kami ajoyib. Voy, mana buni qarab o'tdi, yutuqlar ajoyib headshot. Центр da to'qnashar ekanmi? Yo'q, bu esa bittimi 10-raund hisobga 24% o'ldirolmadi, afsuski G'ulom. Kam tushmoqda. Voy! Nima bu patir? Nima bu shapat bilmadim. Yo'q, to'nqayish mumkin emas, Toshkent to'nqayish xavfli. Yo'q. Yo'q, bergani yo'q, afsuski bergani yo'q. Да неужели 13-raund hisobga olar ekanman? Bitta o'q tegsa bo'ldi. Yo'q! Nima bu otish? Bitdimi? 7% turgan joyida просто boshiga qarab. Jahli chiqdi походу. Yo'q, 15-raund уже match point hisobga olmoqda bitdimi? 4% ga 18%. Joyida qimirlamasdan turibdi. Xullas tugadi. Murod, bu o'yin bu. Musikani eshit, musikani eshit, qarab qarab. Voy, 5 shans yutib qo'ydim-u. Ke, bitta quchoqlab qo'y, ke. Men unaqa izlatsiya qilmayman, san quchoqlayman, ke. Bitta bu qanaqa tashishni ko'rsatib qo'y, bitta aravada. Shellarim. Men ozgina hayajonlanib o'ynadim, keyin qo'lim ham terlab ketdi. Mishkan so'rasa uchib ketyapti mishka. Qo'lni ushlaysan-ku, shundan uchib ketyapti. Masalan, ustidan yana kulmoqchi emasman. G'ulomga bir dona gap aytib olayin, bo'ldi. Ichkarida etdi-yu. Hali bundan keyin 2 yil, 3 yil mobaynida umuman kontra to'g'risida zo'rmanib gapirma. Xo'pmi? Kuchli bo'lib qaytaman. Sen kimdan so'rab boksga boryapsan? Boks yaxshi-yu, bir, ikki. Adasi, nima deyapsiz? Bolam yetmay bo'ladi. Matematikaga beramiz. Matematika ham yaxshi, man bir ikkilanib sanashib o'rganasan, yaxshi. San aytayotgan o'qish вообще bo'lmaydi. Man o'qiyotganingni topshirgin. To'g'ri aytyapti. U yoqga baribir kira olmaysan. Man aytganimni qil, o'rtoq, hop degan. Mani ham o'zimni qozon qolasim bor. O'zimni ostiga olib qo'ygan qizlarim bor. Hammasini отказ qildik. Qara, yaxshi qiz ekan o'zi mana, chiroyli. Man sevgan qizimdan chiroyli. Sevganimdan yomon javob bersa nima qilaman? Sevgi to'ydan keyin bo'ladi. Mana qara, yaxshilab qaraga sevib qolasan deysan. Ko'p qara. Baribir o'sha qiz olib Ha, olib bermaydi. Adasi yo'q, qo'shimcha ish qiling, yo boshqa ish toping. O'zi yaqinda kirdimi, sabr qilib tur. Voy, qachongacha sabr qilaman? Bolalarni bog'chasi, maktabi, kiyimi bor, ro'zg'or bor bu yerda. Siz mani aytganimni qiling, kam bo'lmaysiz. Bo'pti, boshqa ish qilib ko'raman. Nima qilasiz, ada? Mashina alishtirib, tinchgina mashina haydab yursangiz-chi. Yoshligimda Volga olaman degan orzuyim bo'lardi. Volga? Kim haydayapti hozir Volgani? Hop deng, mashina haydab yuravering. Sizni qarang.